Internet tarmoqlarida, chet davlatlarda bo'lgan to'ylarda mana shunday holatlarni ko'rgansiz. Ammo katta ko'chani to'ldirib, ko'pga xizmat qiladigan yo'lda tartibsizlik keltirib chiqargan bu shovvozlar yozyovonlik. Tumandagi xonadonlardan birida yaxshi niyatlar bilan boshlangan to'yni ijtimoiy tarmoqlarda tomoshaga aylantirgan kuyov-nakarlar to'y kortejida tuman ko'chalarida sayr qilishgan. Qonunga bo'ysunmasdan guruh bo'lib harakatlanib, qoidalarni buzdik. Xo'p, qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Qaytarilmaydi. Tumandagi Mustaqillik ko'chasida shu kuni 10 dan ortiq transport vositalarida yo'l harakat qoidalarini mensimay harakatlangan yigitlar boshqa transport vositalarining erkin harakatlanishiga xalal berib, qoidalarni shunchaki mensimagani kamlik qilganidek, jamoat joyida yurish-turish qoidalarini ham buzishgan. Guruh bo'lib harakatlanganligingiz uchun, jamiyatda yurish-turish qoidasini buzganligingiz uchun sizga nisbatan tegishli tartibda chora ko'riladi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan shu kunning o'zida huquq buzarlar shaxsiga oydinlik kiritildi. Transport vositalari esa vaqtincha jarima maydonchasiga olib kirildi. To'plangan hujjatlar sayyor sud tartibida ko'rib chiqildi. Bu qilimlaringiz, bu qilmishlaringiz yaxshi emas, bu yaxshi, bu to'g'riqqa sho'xliq, bu har narsa ertaga sizdan kutsa bo'ladi. Sud jami 16 nafar shaxslarning sodir etgan huquq buzarliklari bo'yicha ularning har biriga 15 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinladi. Qiyinchiliklarimni qirolman, qayta bu holat qaytarilmaydi. Qiyin ishlarimiz xato. Odamlar tinchligini buzilgan. Aybdor biz haqiqatdan ham. Pushaymonmiz qilgan ishimiz. Shu o'rinda ota-onalarga aytmoqchi bo'lganimiz, yaxshi niyatlar bilan elga dasturxon yozib osh berishdan avval farzandingizga tomosha ko'rsatib elga sharmanda bo'lmaslikni ham o'rgating. Yo'llarda mavjud qoidalarga bepisand harakatlanish to'yni azaga aylantirmasin. Ogoh bo'ling.